Odamlarni boricha qabul qil. Urinib ko'rding tarbiyalashga, har qancha bo'lsa kechirib ko'rding, imkon boricha berding, hamma sharoitda baribir o'zgarmadimi? Tamom, demak odamni bu odamni yetib kelgan joyi shu ekan. Bo'lgani shu ekan deb joning tinadi. Endi shunga yarasha muomala qilaverasiz. Ko'p ham suyanavermaysan, ko'p ham bir vazifani beravermaysan. Shu bori shu ekan, nima qilamiz? Bo'lgani shu ekan, qiymati shu ekan. Odamlarni boricha qabul qil. Urinib ko'rding tarbiyalashga, har qancha bo'lsa kechirib ko'rding, imkon boricha berding, hamma sharoitda baribir o'zgarmadimi? Tamom, demak odamni bu odamni yetib kelgan joyi shu ekan. Bo'lgani shu ekan deb joning tinadi. Endi shunga yarasha muomala qilaverasiz. Ko'p ham suyanavermaysan, ko'p ham bir vazifani beravermaysan. Shu bori shu ekan, nima qilamiz? Bo'lgani shu ekan, qiymati shu ekan. Odamlarni boricha qabul qil. Urinib ko'rding tarbiyalashga, har qancha bo'lsa kechirib ko'rding, imkon boricha berding, hamma sharoitda baribir o'zgarmadimi? Tamom, demak odamni bu odamni yetib kelgan joyi shu ekan. Bo'lgani shu ekan deb joning tinadi. Endi shunga yarasha muomala qilaverasiz. Ko'p ham suyanavermaysan, ko'p ham bir vazifani beravermaysan. Shu bori shu ekan, nima qilamiz? Bo'lgani shu ekan, qiymati shu ekan.